Samura ibn Jundub radiyallahu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam saharliklaringizdan Bilolning azoni ham ufqda bundoq ko'tarilgan oqlik ham sizni aldab qo'ymasin. Toki mana bundoq bo'lib yoyilguncha bo'laveradi dedilar. Beshovlaridan faqat Buxoriy rivoyat qilmagan. Termiziyning lafzida saharliklaringizdan sizni Bilolning azoni ham balandga ko'tarilgan fajr ham man qilmasin. Lekin ufqqa yoyilgan fajr bo'lsa bo'ladi deyilgan.